Har kuni yangi jasadlar. Isroil hujumlari oqibatida halok bo'lgan falastinliklar. Ba'zilari hayotlarining ibtidosida bo'lgan go'daklar edi. Bu tasvirlarni Xon Yunusda BBC uchun olishgan. Isroil aholiga xavfsiz bo'lishlari uchun bu yerga ko'chishni buyurgandi. Azodorlar yo'qotgan yaqinlari bilan vidolashadilar. Jigarbandini yo'qotgan otaning ohu faryodi. Samir Jamil agar 5 yoshli o'g'li Muhammadni oxirgi marotaba quchog'iga oladi. Keyin unga 6 yoshli o'g'lining jasadini beradilar. Uni ham bag'ridan chiqarish ota uchun juda og'riqli. Ular endi abadiy vidolashishmoqda. Falastinliklarga ko'ra, bu 2 yosh bola Isroil Xon Yunusdagi bir necha uyni nishonga olgan vaqti halok bo'lgan 30 inson orasida bo'lishgan. Ammo G'aza janubidagi Rafada shifokorlar ko'rigidan o'tayotgan 30 nafar muddatidan avval tug'ilgan go'daklar uchun umid uchqunlari paydo bo'lgandek. Jahon sog'liq tashkiloti bu norasidalarni o'lim hududi deya atagan Al-Shifo kasalxonasidan olib chiqqan. Ularni hozirda Misrga olib kelishgan. Isroilda ham ko'plar hanuz motamda va yaqinlari bilan vidolashishmoqda. Bu yerda tinchlik uchun faol kurashgan Isroil va Kanada vatandoshi bo'lgan Vivian Silverning motam marosimi bo'lib o'tmoqda. U Isroilga davolanish uchun kelishga ruxsat berilgan falastinliklarni kasalxonalarga olib borardi. Hamas u yashab turgan manzilga hujum qilgan vaqtda o'z uyida triklayn yonib halok bo'ldi. Uning o'g'li Jonathanning aytishicha, Vivianning o'limi bilan tinchlik harakatlari yetim qoldi. Uning tiniq ovozi abadiy o'chdi. Ammo u bilan hamkorlik qilgan tinchlik faollari harakatlarni davom ettirishlarini aytishadi. Bu biz uchun juda qiyin. Lekin Vivianning yo'li bu yerdagi hammamizga umid beradi. Bu odamlarga qarang, biz sulh yo'lidan borishimiz kerak. Isroil va falastinliklar o'rtasida bu hozir ham imkonli deb o'ylaysizmi? Biz bunga ishonishimiz kerak, chunki bu yo'l yechim yo'li. Ammo Isroildagi tinchlik tarafdorlari jamoasi yillarki kamayib kelmoqda edi. Hamas hujumidan so'ng esa jarlikka qulagandek. Vivian Silver hech qachon qaytarilmasligini orzu qilgan urush G'azada ro'y bermoqda. Ona va bu uchun motam, o'zgacha kelajak uchun ham motamga aylangan.